Bismillahirrahmanirrahim. الدرس السادس altıncı ders. الدب أيق. معاني المفردات sözlerinin yani lügatlerinin manaları. دب عادت. وحش وحشي حيوان. وحوش وحشي حيوانlar. فتش قدرد. يفتش قدر yapıyor ki قدرد. فتش قدر. تفتيش قدرmak izlemek. صاد أولد. يصيد أولى yapıyor ki أولى. سيد أولى. صيد أولمak. فبينما شبيت شبيت إذا تستن ألقى تشلد يلقي تشلى يبتيو كي تشليد ألقي تشلى إلقاء تشلمق إت قتب يبرمق يعني يقتب يبرمق هول قرقنشلي أهوال قرقنشليلر زحف زحف سدرال يزحف سدرال يري يبتيو كي يرد إزحف سدرال يور زحف سدرال يرمى صارخا qichqirdi. Ya suruhu qichqiryapti yoki qichqiradi. U suruh qichqir, surohun qichqirmoq. Savvaba to'g'riladi. Yusavvibu to'g'rilayapti yoki to'g'rilaydi. Savvib to'g'rilla. Tasvibun to'g'rilamoq. Bunduqiyatun miltiq qurol. Banadiqu miltiq qurollar. Atlaqa o'qni otdi. Yutliqu otyapti yoki otadi. Atliq ot, itlaqun otmoq. Ar-rasasu o'q. Asaba tegdi. Yusibu tegadi yoki tegyapti. Asiba tegi. Isobatun tegmoq. Axta xato qildi. Yuxti u xato qilyapti yoki qiladi. Axti xato qil. Ixtoun xato qilmoq. Tamavat o'zini o'likka soldi. Ya tamavat o'zini o'likka solyapti yoki soladi. Tamavat o'zini o'likka sol. Tamavutun o'zini o'likka solmoq. Shamma xidladi. Ya shumma xidlayapti yoki xidlaydi. Shumma xidla. Shammun xidlamoq. تنفس نفس الله يتنفس نفس آل يبتيك آل ده تنفس نفس آل تنفس نفس آل مق إدرار زرر لنتر مق زرر بير مق جسة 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 لر ممازيحا خزر لشكين مزح قليان خال ده همس شور لده يهمس شور لده يبتيك شمر لده إهمس شور له همس شور له مق رافق ارتق بول ده يرافق ارتق بول يبتيك بول ده رافق ortaq bol murafaqatun ortaq bolmaq dani un paskash nochor fil hali shu onda jumlalarni o'qiymiz mahmudun va saidun kana yata'allamani fi madrasatin wahidatin wa fi faslin wahidin mahmud va said bir orqadan olib kelaylik bir sinfda va bir madrasada o'qishar edi va kana min dabihima al-khuruj ila al-ghabati qoribati min al-qaryati li-saydi ba'd al-wuhush as-saghirati bu yerda jumlalarni to'g'ri tarjima ya'ni lug'aviy tarjima qilsak har bitta lug'atni bilarmiz ularning u kishining odatidan edi al-khuruj chiqmoq qayerga ila al-ghabati al-qaribati yaqin o'rmonga qayerdagi qishloqdagi yaqin o'rmonga nima uchun li-saydi ba'd al-wuhush as-saghirati kichik ayrim vahshiy hayvonlarni ovlashlik uchun qishloqqa yaqin o'rmonga chiqish ularning odatlaridan edi. Fa kharaja marratan ala aadatihima ila tilka al-ghabati. Bir gal o'zlarining odatlariga binoan ana shu o'rmonga xoraja chiqishdi. Fa baynama huma yufattishani fil ghabati ani as-saydi idha dubbun yashafu ilayhima. Ular ikkisi O'rmonda ovni qidirib yurgan paytlarida to'satdan ayiq ular tomon sudralib keldi. Kelar edi. Wa huwa yasruhu surahan ha'ilan va u dahshatli qo'rqinchli qichqiriq bilan baqirardi, qichqirardi. Fa akhazal ghulamayni khawfun shadidun. Ana shu ikki bolani qattiq qo'rqinch ushladi. Fa sawwaba mahmudun bunduqiyatahu ila dubbi va atlaqa ar-rasasa walakinahu zahaba sudan va lam yusibahu. Mahmud miltig'ini ayiqqa to'g'riladi va o'qni uzdi, o'qni otdi. Lekin o'q behuda ketdi va unga tegmadi. Faroma bunduqi yatahu fil hali va sa'ida fi chajaratin qoribatin minhu. Va shunda u miltig'ini shu ong miltig'ini otdi, tashlab yubordi va o'ziga yaqin daraxtga chiqib oldi. Va amma sa'idun fa kan aydan qad atlaqa ila dubbi ar-rasasa va axtaahu amma sa'id ham ayiqqa o'qni ot va axtaahu va xato qildi va kana dubbu qadiqataroba qadiqataroba qib olamiz
qodiqataroba ilayhi. Holbuki ayiq unga yaqinlashib qolgan edi. Iqataroba yaqinlashdi. Fa alqa nafsahu ila al-ardi wa tamawata. Shunda Said o'zini yerga otdi va o'zini o'lganga solib yotdi. Fa jaa ilayhi dubbu wa akhaza yashmuhu. Ayiq uni oldiga keldi-da, uni hidlay boshladi. ولما رآه لا يتحرك ولا يتنفس ظن أنه ميت فتركه بدون أن يضر به. Uni harakatlanmayotganini va nafas olmayotganini ko'rgan payt o'yladiki, u o'likdir deb o'yladi-da fataraka va uni unga zarar bermasdan tashlab ketdi, tark etdi. لأن الدب لا يمس الجثة الميتة. Chunki ayiq o'lik jussaga, o'lik odamga tegmaydi. وَلَمَّا ذَهَبَ الدُّبُّ وَغَابَ عَنْ أَعْيُنِهِمَا نَزَلَ مَحْمُودٌ مِنَ الشَّجَرَةِ فَقَالَ لِسَاعِدٍ مُمَازِحًا لَهُ إِنِّي رَأَيْتُ الدُّبَّ قَدْ هَمَسَ إِلَى أُذُنِكَ فَأَخْبِرْنِي مَاذَا قَالَ لَكَ. Endi ayiq ketgach va ularning ko'z oldidan g'oyib bo'lgach, Mahmud daraxtdan tushdi va Saidga kulimsirab aytdiki, albatta men ayiqni seni qulog'ingga bir narsani pichirlayotganini ro'ayto ko'rdim. Endi menga u nima deganini bir xabarini berchi, aytib berchi dedi. Fa ajabahu Sa'idun innahu qala li laqad akhta'ta kaseeran bi murafaqatika hadha al-ghunam ad-dani'a. Shunda Said javob berdiki, albatta u ayiq menga aytdiki, sen ko'p xato qilibsan. Mana bu do'stni, ya'ni orqadan tarjima qilik, mana bu pastkash bolani sen do'st qilishlik bilan ko'p xato qilib qo'yibsan. Ana endi maqolni keltirilyapti. Utlubil jaro qabla ad-dari var rafiqa qabla at-tariqi. Qo'shnini hovlidan oldin, ya'ni hovlini sotib olishdan oldin qo'shnini tanlagin. Ana endi ko'chaga chiqishingdan, ya'ni yo'lga tushishingdan oldin esa do'stni tanlab olgin, deb aytib qo'yildi.